Abdullah ibn Zubayr, ulug' sahobiy, buyuk sahobiyning o'g'li Zubayr ibn Avomning o'g'li. Bu ulug' sahobiy boshqalardan alohida farq qiladigan joyi, bu odamni qorniga birinchi bo'lib ona sutidan oldin Rasulullohni tupitkilari kirgan. Hijratdan keyin hijratni urinishlari, qiyinchiliklari, Madinaga borib tushgandan keyin musulmonlarni oilasida farzand tug'ilmay qolgan. Shunda dushmanlar gap chiqargan, biz bularni sehrlab qo'ydik, bular bola ko'rmaydi endi deb. Shunda Oysha onamizning opalari Asma radhiyallohu anha, Zubayr ibn Avom ayollari homilador edilar. Rasululloh juda katta ehtimol berardilar. Shu bola tezroq tug'ilsa edi, mashinalarni gapi yo'q chiqsa edi deb. Voy qaraylar, Asmoni chirog'i yonib turibdi, tinchmikin, boringlar deb turardilar. Haqiqatdan bola tug'ilishi bilan ota-onasi bilib turibdi nimaligini. Hali onasiga bermasdan Rasulullohning huzuriga ko'tarishib kelgan. Mana shunda ulug' zot. Ana shu narsalar bu kishining ulug'ligiga ham yetdi. Zubay Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhu namoz o'qib qoyim turganlarida ustlariga qushlar kelib qo'nar edi. Jonni asorati qolmas edi u kishida. Boshlariga, yerkalariga yog'och deb o'ylab qushlar kelib qo'nar edi. U kishi qiroat qilib turardilar. Ka'bai Muazzamani yonida bunda hatim degan joy bor, o'rab qo'yilgan. Shunda namoz o'qib turganlarida tosh qulab choponlarining yarimini yirtib ketgan, bilmasdan namoz o'qiyurgan. Bilmaganlar. Namoz o'qib borib qarasa, tosh tushibdi, choponning yarimi yo'q, yirtiq. Anaqa, ana undaqa namozlar bo'lgan. Maymun ibn Mehron Muslim ibn Yasardan rivoyat qilib aytadilarki, u kishi namoz o'qiganlarida shunday o'qirdilarki, bir kuni masjidning ichida namoz o'qib turganda masjid yiqildi deydi. Masjid yiqildi, qo'shinisi bozor edi. Bozorda bitta odam qolmasdan qochib ketdi masjidning yiqilganidan. Haligi odam yiqilgan masjidning namozini o'qiy bilmadi deydi, namozni nimani? Masjidning yiqilganini bilmadi. Mana bundaqa, demak, namozlar o'qiladi. Abdulloh ibn Zubayrni aytdik. U kishidan yana boshqa bir o'g'illari Urva ibn Zubayr. Hisham ibn Zubayr degan u kishini o'g'illari ham bo'lgan. Nabira Madinani ayonlaridan bo'lganlar. Butun ahli Madina otalarini ulug'ligidan, boshqasidan, o'zlarining fazlidan hurmatlari nihoyatda zo'r. Allohning mehribonchiligi oyoqlariga qorason kasali tushibdi. Yuqoriga ko'tarilib kelyapti kasal. O'sha davrning eng hoziq tabiblarini ko'pchilik kattalar olib kelib, bu ulug' zotni ko'rsatishibdi. Tabiblar maslahat qilib, oyog'ini kesmasa bo'lmaydi, kesish kerak. Bemor kesinglar. Yaxshi, unaqa bo'lsa sizga banj beramiz. Banj degani hozirgi kundagi qora doriga o'xshagan narsa. Yegan odam o'zini hech narsani bilmay yotib qoladi. Hech narsani sezmaydi, shunda oyog'ini kesishmoqchi. U kishi aytdilarki, yo'q, men banjni dedi, unaqa qilmayman, u narsaga ko'nglim ko'tarmaydi, bo'lmaydi. Yo, bo'lmasa bo'lmaydi, xalaq bo'lasiz. Yo, men u banjni o'qmayman. Ko'p gaplashganlaridan keyin aytdilarki, men sizlarga bo'lmasa boshqa narsa qilib beraman. Nima? Sizlar kesadigan asbob-uskunalarni tayyorlanglar. Men bir tahorat qilib kelay. Namoz o'qiyman. Bir me'yorga yetganda badanim titrashni boshlaydi. Shunda bemalol ishlarni qila olasizlar. Tabiblar pichoqlarini qayrlashdi, o'sha vaqtda endi nima qiladi pichoq bilan-da? Boshqa asbob-uskunalarni tayyorlashdi. U kishi tahorat qilib keldilar. Quloq qoqib namoz boshladilar. Namozni bir me'yoriga yetganda badanlari titrashni boshladi. Tabiblar o'sha vaqtni
oddiy pichoqlar bilan oyoqlarini kesishdi. Jomda yog'ni qizdirib kelib qonab turgan oyoqqa bosishdi. Jizg'anak qilib qatirib qo'ysa qon chiqmay qoladi. Ana shunda ekan u zot qushlaridan ketdilar. Namoz o'qib turib bir sonini kesib oyog'ini olib tashiganini bilmadi. Lekin bu hammasi emas. Namoz o'qib, namozni huzurini, halovatini totib va ruhi poklanib Allohga yetishgan bandani namunasi ertasiga ko'rindi. Oyoqlari kesilgan kunning ertasiga xabar keldi, 17 yoshli o'g'lingiz otdan yiqilib o'lib qoldi dedi. Butun ahli Madina atrof javonib ta'ziyaga kelishni boshlashdi. Ta'ziyaga kelganlar, sizni bolangizni o'rniga meni bolam o'lsa bo'lmasmidi? Sizni ayolingizni o'rniga meniki kelsa bo'lmasmidi? Kabi odamlarga xos ta'ziyalarni aytishdi. Bu kishi indamay turaverdilar, turaverdilar. Keyin bir ilmli kishi keldi. Siz dedi, ayog'ingizni bittasini olib, keyingisini qo'ygan Xudoga shukr qiling. Bolalaringizni bittasini olib qolganlarini tirik qo'ygan Allohga shukr qiling dedi. Shunda u zot aytdilarki, Allohga qasamki, meni musibatimdan sadan ko'ra yaxshi ta'ziya otgan odam bo'lmadi dedilar. Ana ruhi pok kishilar, qalbi pok kishilar islomiy aqida bilan axloq bilan ichini poklagan odamlarni holi mana shunday bo'ladi. Shuning uchun biz ham namozlarimizda shu saviyani ko'tarishimiz kerak. Odamni xushu'iga qarab, qalbini hozirligiga qarab namozini saviyasi ham shunday bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, bir odam namoz o'qiydi-yu, namozini 10dan biri bilan qaytadi. Bittasi 9dan biri, bittasi 8dan biri, 7, 6, 5, oxiri yarim. Demak, qalb hozirligi, xushu huzuvni joyidaligi bilan namozni savobi bo'linaverar ekan. Kim ko'proq olaman desa, buni ko'proq qilsin. Boshqa bo'lsa, boshqasiga o'tsin. Ana shu taraflarni biz nihoyatda yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. Yaxshi bir namozlarimizni qoyim qilish paydan bo'lishimiz kerak. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz, qalbni tabiblari bo'lgan tibbul qulub, qalblar tabobati bilan shug'ullanadigan azizlarimizni Qur'oni Karim oyatlari bilan, Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bilan, o'tgan azizlarimizni asarlari bilan yozgan kitoblarida, aytgan gaplarida qisman mana shu haqiqat muxtasar ravishda bor. Alloh taolo barchalarimizni namozni qoyim qiladigan, namozida xushuqli bo'ladigan, o'qigan namozini savobini to'liq oladigan, namozi tufayli fahsh va munkar ishlardan qaytadigan, namozi uni qalbini poklaydigan, axloqini sayqallaydigan, ruhini baquvvat qiladigan bandalaridan qilgan bo'lsin.